Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Sevgi yosh tanlamaydi. O'zbek shou biznesidagi yoshi orasida katta farq bo'lgan mashhur juftliklar. Ubaydulla Omon o'zidan 30 yosh kichik qiz bilan oila qurdi. O'tgan yili O'zbekiston xalq artisti El yurt hurmati ordeni sohibi Ubaydulla Omon 73 yoshda 44 yoshli qizga uylandi. U maktabda ingliz tili o'qituvchisi bo'lgan 44 yoshli Nilufar Sherova bilan oila qurgan. Aktyorning ilk ayoli esa 2018 yili vafot etgandi. Yulduz Usmonova Mansur Agaliyev yoshini yashiradi. O'zbek primadonnasi Yulduz Usmonova turmush o'rtog'i Mansur Agaliyevdan bir necha yoshi katta, ammo xonanda bu haqida aniq ma'lumot berishni istamaydi. U turmush o'rtog'i bilan baxtli ekanligi va unga suyanib yashayotganini yashirmaydi. Eslatib o'tamiz, Yulduz Usmonova dekabr oyida 58 yoshni qarshi oldi. Lutfulla Saydullayev o'zidan 10 yosh kichik muxlisiga uylangan. Lutfulla Saydullayev turmush o'rtog'i Gulchehra Saydullayevadan ro'parasi 10 yosh katta. Lutfulla Saydullayev teatrda ishlab yurgan kezlarida Gulchehra Saydullayeva maktabda tahsil olar va aktyor ishtirokidagi spektakllarni tomosha qilish uchun teatrga tashrif buyurgan. Eslatib o'tamiz, Lutfulla Saydullayev 1940 yil, Gulchehra Saydullayeva esa 1950 yil Toshkent shahrida tavallud topgan. Shukrullo Isroilovning ayoli o'zidan 10 yosh kichik. Qiziqchi Shukrullo Isroilov ayoli Maqsudaxondan 10 yosh katta. Shukrullo Isroilov 1970 yilda, ayoli esa 1960 yilda tavallud topgan. Juftlikning turmush qurganiga 32 yil bo'ldi. Uzoq yillardan buyon ilmiy ish bilan shug'ullanadigan Maqsudaxon Isroilova ayni kunlarda Toshkent davlat stomatologiya institutida talabalarga saboq beradi. Gulchehra Sharof Sharofovdan 13 yosh katta. Ayni kunlarda AQShda istiqomat qilayotgan san'atdagi faoliyatini yakunlagan Gulchehra Sharofova turmush o'rtog'idan 13 yosh katta. Gulchehra 1981 yil, Sharof esa 1994 yilda tavallud topgan. Albatta, ularning oila qurishi oson kechmagan. Hozirda 2 farzandni tarbiyalayotgan juftlik AQShdagi eng baxtli oilalardan biri. Halima xonim turmush o'rtog'idan 7 yosh katta. Qiziqchi Halima xonim turmush o'rtog'i Jaloliddindan 7 yosh katta. Halima xonimning ta'kidlashicha, uyni ta'mirlayotganda turmush o'rtog'i bir necha yigitlar bilan ishlashga kelishgan. Dildora Niyozova turmush o'rtog'idan necha yosh katta? Xonanda Dildora Niyozova ham turmush o'rtog'i Latifdan bir necha yosh katta, ammo yosh o'rtasidagi talofut ularning baxtli yashashga xalal bermaydi. Ayni damda baxtli oilalarning 2 nafar farzandi bor. Feruza Karimova katta yoshdagi inson bilan oila qurgan. Feruza Karimova turmush o'rtog'i va prodyuser Baxtiyor Fattohovdan 12 yosh kichik. Zarina Nizomiddinova o'zidan 12 yosh katta inson bilan oila qurgan. Ikkinchi farzandini Moskva shahridagi dunyoga keltirgan aktrisa Zarina Nizomiddinova turmush o'rtog'i bilan orasidagi farq 12 yosh ekanligini yashirmaydi. Aktrisaning turmush o'rtog'i 45 yoshda, Zarina esa 33 yoshda. Hozirda ular 2 o'g'il farzandlarini tarbiyasi bilan band. Mirolim Qilichev 34 yoshda 19 yoshli qizga uylandi. O'tgan yili aktyor Mirolim Qilichev o'zidan 15 yosh kichik qiz bilan oila qurdi. Hozircha yoshimiz o'rtasidagi farq sezilayotgani yo'q. Ayolim aqlli va sabrli inson, dedi Mirolim Qilichev. Asal Shodiyeva va Shohruxxon yoshidagi talofut. Aktrisa Asal Shodiyeva turmush o'rtog'i Shohruxxondan 7 yosh kichik. Asal Shodiyeva 1992 yilda, Shohruxxon esa 1985 yilda tavallud topgan. Ularning nikoh to'yi 2016 yilning 30 may kuni bo'lib o'tgan. Ayni kunlarda Asal Shodiyeva va Shohruxxonning 2 nafar o'g'il farzandi bor. Imron turmush o'rtog'ining ulg'ayishini kutdi. O'tgan yili ilk bo'ydoqlik safini tark etgan xonanda Imron ham ayolidan 12 yosh katta. Ayolim mendan 12 yosh kichkina, uning san'atga umuman aloqasi yo'q. Buxorodagi universitetda o'qiydi, birinchi kursni tugatdi. Xudo xohlasa, endi o'qishni Toshkentga ko'chirishga harakatdamiz.